Hayotda shunday odamlar borki, ularning umr yo'li, yashab o'tgan hayoti ummonlarga qiyos etgulik. Qashqadaryo viloyatida olib borilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari, Qarshi cho'lining o'zlashtirilishi, shaharsozlik an'analarining vujudga kelish jarayonlari haqida so'z borar ekan, ana shu ishlarning boshida turgan inson, viloyatning o'sha davrdagi rahbari Ro'zmit G'oyipov nomini yodga olmaslikning iloji yo'q. Ro'zmit G'oyipov bag'ri keng, saxovatli, Qashqadaryoning voha ahlining qaddini ko'targan davlat va jamoat arbobi edi. Мы посылаем эшелон продукту с дарами Кашинской степи строителям БАМа. Это наш скромный вклад в освоение богатейших просторов Сибири и Дальнего Востока. Конкретное воплощение дружбы народов страны. Ro'zmit G'oyipov Qashqadaryo viloyatiga rahbar bo'lib kelguniga qadar Xorazm diyorida faoliyat yuritgan. Asli kelib chiqishi ham shu o'lkadan. 1922 yilning ayni bahor chog'ida Xorazm elida G'oyibnazar ota xonadonda o'g'il farzand dunyoga keldi. Ro'zmit G'oyipov bolaligidanoq o'ta zirak, harakatchan va yetakchilik qobiliyatiga ega bo'lgan. O'qishini tamomlab 1941-1945 yillarda jang maydonlarida fashizm va yapon jangchilariga qarshi kurashda mardonavor qatnashib, 1946 yilda harbiy unvon bilan uyiga sog'-omon yetib keladi. Ish faoliyati davomida Ro'zmit G'oyipov o'zining bilimdon va ishchanligini ko'rsatadi. Rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritadi. O'zining halol mehnati bilan Xorazm xalqi o'rtasida katta hurmat qozonadi. 1964 yilning 2-martida Samarqand firqa qo'mitasining 1-plenumida qishloq xo'jalik ishlari bo'yicha kotib etib saylanadi. 1968 yilning yanvargacha bo'lgan ish faoliyati davomida o'zining haqiqiy dehqon va yetuk rahbar ekanligini namoyon etadi. Uning bilim va tajribalari inobatga olinib, 1968 yilning 25 yanvarida Qashqadaryo viloyati partiya qo'mitasining 1 kotibi etib saylanadi. O'sha paytlarda Qashqadaryo Surxondaryo viloyati tarkibida bo'lgan. Qashqadaryo viloyati Surxondaryo viloyatidan ajratilgach, Qarshi cho'lini o'zlashtirish bo'yicha davlat maxsus qaror qabul qilib, cho'lni o'zlashtirish uchun katta miqdorda mablag' ajratadi. Qarshi cho'llarga Amudaryo suvini olib kelish uchun maxsus loyiha amalga oshiriladi. 6 katta quvvatga ega nasos stansiyalari va magistral kanal qurilib, suv 139 metr balandlikka ko'tarilib chiqish kerak edi. Ana shunday qizg'in ish va mas'uliyatli vazifa boshlangan vaqtda Ro'zmit G'oyipov viloyatning 1 rahbari vazifasiga tayinlanadi. Ro'zmit G'oyipov haqida gap ketganda suhbatdoshlarining hammasi o'zini sergak tutadi. Chunki u kishi viloyatimiz faollarining qalbidan joy olgan, ko'pchilikning hurmatiga sazovor bo'lgan inson edilar. Agar hozirda Ro'zmit G'oyipov hayot bo'lganida 100 yoshini qarshi olgan bo'lar edim. Bugun u kishi jisman oramizda yo'q bo'lsa-da, amalga oshirgan ezgu ishlari sabab Ro'zmit G'oyipovning nomi abadiyatga daxldordir.